Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Man Anvar Abduqayumov. Toy bola brendi asosida O'zbekistonda o'yinchoq ishlab chiqaraman. 2008 yil tashkil topganmiz. 8 yil davomida qancha harakat qilsak ham, eksportimizni 100 ming dollargagina yetkazgan edik. Lekin 2016 yildan boshlab har yili 2-3 baravardan oshirib, bu yil hozir mana bugungi holatga 5,5 million dollar eksport qildik. Yil oxirigacha 6 million dollarga yetkazmoqchimiz. Olmazor tumanida kichik sanoat zonasida ikkinchi zavodimni qurdim. Endi Xudo xohlasa, uchinchi zavodimizni mana shu ishchi o'rinlari juda ko'p bo'lganligi uchun, ishchi kuchi ortiqchaligi va xomashyo shu hududda joylashganligi uchun G'uzor tumanida 10 million dollarlik katta bir o'yinchoq zavodini qurmoqchimiz. Выставка ga bu yil fevralda bordik. Made in Uzbekistan degan 100 kvadrat metrga gigant выставка tashkil qildik. Amerikadan Spin Master degan gigant kompaniya bor. 1 milliard dollarlik o'yinchoq sotib oladi. Hamma o'yinchog'ini Xitoyda chiqaradi. Shular men bilan uchrashuv tashkil qilishdi. Siz O'zbekistonda degan o'yinchoq chiqadimi deb. 4 yil oldin hech kim ishonmasdi. Sizga ming rahmat. Har yili mana eksport agentligi to'lab beradi, davlatimiz yordam berib, bepul biza qatnashdik. Stendlarimizni pulini 50 ming, 60 ming yevro to'lab berdinglar va shuni natijasida qayta-qayta boraverib, ularning ishonchini qozondik. Va hozir zavodlarimga ham olib kelib ko'rsatdim. Shu fransiyalik kompaniyalar заказ berishga tayyor. Man tez orada shu Qashqadaryoni nafaqat G'uzorda, balki Shahrisabzda ham qurishni rejalayapman. Siz faqat motivatsiya berib tursangiz bo'ldi. Ikkinchi motivatsiyani bu yil oldim. 5,5 million dollar o'yinchoq o'zi 10 million dollar eksport qilingan. O'zbekiston davlati 55 foizini Toybola korxonasi bajardi va shu faol tadbirkor nishoni bilan taqdirlaganingiz uchun katta rahmat aytmoqchiman. Anvar, yonib turibsan, man o'zi izlab yuraman sanga o'xshaganlarnida. Kelgusi yil Qashqadaryoda o'yinchoq zavodini ochasan, man mustaqillikka sanga orden bersam, nima deb o'ylaysan? Xo'p bo'ladi.